Akalar shoshilamiz. Har doim ham bunaqasi bo'lavermaydi. 20 talik uyga, xo'jalikka ishlatish uchun ro'zg'orbob komplektimizni atiga $930 evaziga sizga berib yuboramiz. $930 evaziga nimalar kiradi? E'tibor berishingiz mumkin. Ko'pchilik akalarimiz biladigan TX motoblogini original reduktorlar usulli varianti 450 talik reduktorli varianti va balonlari ham gidravlikalik, bemalol 90 gradusgacha burilish imkoniyati bor. Va undan tashqari orqasida turgan arabalarimiz ham 500 kggacha bemalol yuklarni tashish uchun mo'ljallangan arabalarimizni ham komplekt holatda tayyorlab qo'ydik va $930 evaziga komplekt holatda universalni chizellardan so'ragan akalarimiz uchun 50, 60, 70 agat oralariga universalni chizellarimiz. Bu chizellarimizni tortish uchun temir balonlarimiz ham original variantlari va undan tashqari e'tibor beringlar, uyga, xo'jalikka ishlatish uchun bolgarka, shurpayor, undan tashqari mana shu turdagi elektropilalar va undan ham tashqari motoblok uchun kerak bo'ladigan o'zini zapchaslari, original bo'lgan moylari hammasini komplekt holatida atiga $930 evaziga sizga berib yuboramiz. Bu komplekt holatda motoblokni olib, bemalol uyingizga, xo'jaligingizga ishlatish uchun hammasini bitada xarid qilib olishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga bu komplektimizni qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumotlarini tanishtirib o'tamiz. Kimga mana shu turdagi komplekt holatida naborlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bizning do'konlarimizdan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Faqatgina sonlari chegaralangan, atiga 50 dona mana shunday komplektlarimiz bor. Shoshilib qolamiz akalar. Xo'p, bu komplektimizni sizlarga tanishtirib o'tishdan oldin hoziroq mana shu videolarga bitta like tugmasini bosib, kommentariyada omad yozib qoldiradigan bo'lsangiz, kelganingizda hozir aytib o'tilayotgan narxlardan ham albatta tushirib, skidkalarni qilib beramiz. Xo'p, komplektimizdagi naborlarni birma-bir tanishtirib o'tamiz akalar. E'tibor bering, birinchi navbatda ko'pchilik akalarimiz biladigan Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan 7 ot kuchli benzinlik motobloklar ichida eng baquvvati va eng usulli variantlaridan 450 talik korobkalik TX motoblogimiz. Bu motoblogimizda yoqilib o'tirib benzinli bo'ladi. Benzin boklari 3 litrli, yurgizish joylari zavodnoy orqali. Motoblogimizda motorda himoyasi uchun moy datchiklarigacha qo'ydirib olib kelganmiz va reduktorlarni usulini qildirib 450 talik variantlaridan tayyorlab qo'yganmiz. Xo'p, bu motoblogimizda oldiga 2 ta skorsi bor, orqaga bitta skors bilan jihozlangan bo'ladi. Aytib o'tganimda rollari gidravlikali bo'ladi. Bemalol mana shunday arabalarda o'zini zapchaslarini solib yokida 300 kgdan boshlab 500 kggacha yuklarni yuklab tashish imkoniyatlaringiz bor. Xo'p, motoblogimiz uchun komplekt holatida orqasida turgan arabasiga ham o'zlaringiz bitta baho berib berasizlar. Bu arabamizga ham bemalol 2 kishi o'tirib keta oladi. Oyoqlarini taxtadan, o'tiradigan joylari ham taxtadan qo'yib ishlangan bo'ladi. Dishlari buriladigan, burilish uchun juda ham qulay. Balonlari skuter balonlardan ishlangan bo'ladi va listlari konteyner listlardan foydalanilgan bo'ladi. Mana shu turdagi arabalarni o'zi ham hozirgi paytda 2 million, 2 million 500 gacha sotilayotgan bir paytda agroservis do'konlarida siz mana shuncha komplekt bilan atiga $930 evaziga xarid qilib olishlaringiz mumkin. Xo'p, undan tashqari motoblogimiz va arabalarimizni tanishtirib o'tdik. Bu komplektimizga siz mana shunday agatlarning orasiga yurish uchun universalni chizellarimizni ham siz xarid qilib olishlaringiz mumkin. Bu universalni chizellarimiz ham ligirovka bo'ladigan 50, 60, 70 agat oralariga bemalol ligirovka qilib ishlatishlaringiz mumkin. Bu chizellarni tortish uchun mana shunday temir balonlarigacha original variantlardan, listlari qalin variantlardan tayyorlab qo'yganmiz va motoblogimizning o'zini komplektlariga frezalarni ham bo'linadigan frezalardan tayyorlab qo'yganmiz akalar. Xo'p, undan tashqari komplekt holatiga svarishni apparatlar uchun mana shunday kaskalari, hamilon kaskalari bo'ladi akalar. Mana shu hamilon kaskalarning o'zi ham atrofda 200 mingdan boshlab 350 minggacha sotiladi. Sizlarga buni
atiga 930 dollarlik komplektimizni ichida berib yuboramiz. Va undan tashqari e'tibor berishlaringiz mumkin, bolgarkamiz Texo firmasiga tegishli 125 talik variantlari bo'ladi akalar. Undan tashqari xo'jalik bob, ro'zg'or bob Makita firmasiga tegishli mana shunday o'zini e'tibor beringlar, 48 vatli ikkitadan batareykalari va undan tashqari o'zini naborlari bilan birgalikda mana shunday shurpayor naborimiz. Undan tashqari uyga ishlatgani mana shunday elektropilalarimizni ham komplekt holatda qo'yganmiz. Bemalol bittagina xo'jalik uchun bemalol yetib ortib qoladi akalar. Xo'p, motoblogimiz uchun yana komplektlariga mana shunday agat oladiganlari, o'zini universal bo'lgan original moylari, motoblogimizda eng ko'p ketadigan original bo'lgan zavodnoylari bo'ladi. Karburatorlari, kolsalari va undan tashqari motor uchun o'zini mana shunday prokladkalari, ruchkalari, svichalari hammasi komplekt holatida. Atiga 930 dollar evaziga agroservis do'konlaridan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Aytib o'tganimdek, mana shu videolarga bitta like tugmasini bosib, kommentariyaga omad deb keladigan bo'lsangiz, hozir aytib o'tilgan narxlardan arzoniga qilib beramiz. 20 talik komplekt naborimizni olish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Bizning do'konlarimizdan kelib, xohlaganlar uchun boshqa turdagi motobloglarimizga ham mana shunday komplekt holatida naborlarimizni tayyorlab beramiz. Aytib o'tganimdek, mana shu komplektni o'zi ham bahorda 1100-1200 dollargacha sotiladi, lekin sizlarga hozir aksiya narxlarda atiga 930 dollar evaziga xarid qilib olishlaringiz mumkin. Faqatgina shoshilamiz akalar, aksiyamiz soni chegaralangan. Atiga 50 dona mana shunday komplekt naborlarimiz bor akalar. Bizning manzillarimiz so'ragan akalarimiz uchun manzillarimiz Farg'ona shahar Avval qishlog'i agroservis do'koni. Video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, videoga bitta like tugmasini bosib qo'yishni ham unutmanglar. E'tiboringlar uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.